2, 3. Gapiraveraylik. Eshitamiz. Muhokama qilmaymiz. Ha, faqat eshitamiz. Ha. Keyin ham Eshit. Aha, da. Eshit. Har kuni ertalab pasand bo'lib chiqasan, o'zingcha hamma narsani tushunaman deysan, lekin shu paytga bitta udar bergim keladi, bu to'g'ri kelmagan narsa deb. Kulmaymiz ham. Bu qayta gapirga shiz bo'lmasin deb inson xotirasa, shu paytda mana qo'l tars etib tushirgisi keladi, lekin. Xuddi men ham aytaman, eshikda taqillatasiz-ku, ana domofonda. Kim deyman-ku, men desangiz o'sha payt ochkim kelmaydi. Biz turib muhokama qilmaymiz. Muhokama emas, udar berish kerak shu paytga. Eshikni sindirib shunday yulib tashardim. Nimaga menga ochging kelmaydi? Mamma, ertalab biram choy qilgim kelmaydi. Turib hamma o'z-o'ziga qisada. Hammasini tayyorlab ichsam choy, shunga yoqmaydi menga. So'ramaymiz. Siz kalenda bo'layotgan narsa bor-ku, aslida bu Aykis sigaret. O'sha ham bor-ku. Yomon narsa. Muhokama qilmaymiz. Muhokama qilish kerak. Qilinglar onalar. Muhokama qilish kerak. Qilib mana og'izdan ne qilib sug'urib, tutini bilan boshqa joyga tiqib qo'yish kerak. Bu muhokama qilinadigan narsa. Vachita yomon narsa. Sizniki. Jiddiylash, urgilanib, hozir yonimdan bitta qo'l chiqib og'zingni yirtadi. Bir xil paytda kirlarni yuvuraman-da. Qo'lingizni yuvmaysiz-ku. Nima farqi bor? O'sha kir mashinaga solishga, cho'ntaklardagi narsalarni olib turib keyin solish kerak. Bir xil paytiga 50 dollar chiqib qoladi-da. Aytsamiki, aytmasamiki deyman. Yaxshi qilsan, aytma, bermaydi-ku senga pul deyman. Mashina kisdan aytib qo'yaman. Yaxshimi yomonmi? Men aytdim, nimaga pullarim yo'qoladi deb. Yo'q, u bir marta bo'lgan. Muhokama qilish kerak buni. Sabab kir yuvchiga pul berib yuvdiriladi. Qilmaymiz. Nuqta qo'ydik, bo'ldi, boshqa gap ko'ramiz. Ba'zida ovqat qilganingizda yog'li chiqsa ham mazali chiqibdi, qo'lingiz dard ko'rmasin deyman. Bu to'g'ri. Keyin siz bilan urushamiz-ku, biz gap Doim talashamiz-ku. urushamiz-ku. Yoqadi menga. Menga ham yoqadi. Dal sho'rishkim keladi. Kiraydi. Bir xil payt yana Ayana. akam-akasi bo'lib qoldi hozir. Sizda ana katta o'g'lingiz sizga telefon qilib hamma problemasini aytishi menga yoqmaydi. Muhokama qilmaymiz. Siz eshitib o'tirasiz problemasini. Men lekin sizga problemamni aytmayman, u sizga aytadi, siz unga aytasiz. Hamma narsani bir-biriga aytib o'tirasiz. Xuddi ovsinlarday. Qanisiz? Muhokama qilamiz va gapiramiz. Nimaga shunday?